xabaringiz Nizomiddin Güvençge yetkazildi. Pijama yoki biror boshqa narsa topaymi? Gerçi qosha odamga bunaqa narsa to'g'ri kelmasa ham. Yo'q, Hikmat. Shunchaki yotamiz. Juda charchadim. Men chiqayimda. Ha. Menga 20 milliard bera olasanmi? Albatta. Tinchlikmi? Levoklarni tizimini aniqladim. O'shalarni yo'q qilaman. 20 milliard bilanmi? Oz pulmi? Sizler milyon dolar bilan ishlaganlaringiz uchun pulni qadrini unutdinglar. Hikmat, charchadim dedim. Sen meni ham aniqlay olmadingki, ularni qanday aniqlading? Sen shunday o'ylayver. Men anchadan beri bilardim. Qo'ysang-chi. Aravachada bekorga qaysarlik qilib o'tirdimmi? Seni gapirtirish uchun. Bitarsan-chi. Bitar dedim. Menimcha sen o'zing yura olasan. Bo'lat, bunisi endi ortiqcha. Ortiqchami? Sal oldin eshikdan chiqayotganda oyog'ini qimirlatgan Hikmatni qilgani ayb emas u, bizniki aybmi? Seni bu yerda tashlab ketaman. O'zing yurib ketasan. Endi o'z oyoqlaring bilan yur. Erkak bo'lsang qochma. Qochmayapman, Hikmat. Erkak bo'lsang ki. Sen kimsan? Men alaman. Aslida sen kimsan? Men alaman. Sen ali bo'lolmaysan. Bo'lolmaysan deganing nimasi? Men o'shaman. Oho, hali sen Fehan bo'lasan, Bo'lat bo'lasan. Va qaytib yana ali ham bo'lasanmi? Bo'lasan deganing nimasi? Men alaman. Qo'lingdagi nima? Tumor. Meni tumorim. Unaqada sen Efesan. U Efeni tumori. Yo'q, bu meniki emas. Menga majburan berishdi. Tumor. Qoraxonlidek odam buni yillar davomida saqlashlariga qanday yo'l qo'ygan? Topdim.
kodlarını en yakın azamının kolu da saklaptı. O'z qo'lidagi uzuk. Nargis xonimni qovuchida tumor. Chiqyapti. Ofisiga boradi deysanmi, Abdulhay? Ko'ramiz og'a. Adam do'konga qaytyaptimi deyman. Bular uyg'onish uchun soat ham ishlatisha olmaydi. Qanday uyg'onishar ekan? Aslo uyg'onisha olmaydi. Agar uyda yotishsa, bu yerda qolib ketasan Erxan. Tamom bo'lding. Xudoga shukr chiqishdi. Qaysi birini kuzataman endi? Boshqa tomonga ketganini kuzataman albatta. Ketdik Nevzat. Xo'p bo'ladi. Bekor ertalabgacha kutdik. Bu odam kelib do'konni ochdi. Ana, Erxannikidan ham bittasi keldi. Nariz qayerda? Erxan qayerda? Buyuk orolga kema ketyapti, buyuk orolga. Nima, bu odam buyuk orolga ketyaptimi? Bu odam og'zini ham ochmayapti.
davdini tepaga qanday tushuntirasan? Tepaga emas, pastga ham davdini tushuntira olmaysan-ku. Katta rahmat. Men bu yerda qoldim, ammo sizni boshingizga dard bo'lishni istamayman. Bu nima deganing, qizim? Sen shundoq ham bizni qizimiz eding. Endi butunlay qizimiz bo'lding. Hamma dard senday bo'lsa edi. Rahmat. Yana ota-onali bo'ldim. Qanday yaxshi. Ey Xudo, senga yolvoraman. Jonimni ol. Meni bunda yashatma. Jonon shu yerdami? Yo'q, o'g'li. Qayerda topolmayapman. Bilmayman. Topishimiz kerak. Tur, tirilsang-chi. Tinchlikmi, o'g'li? Bu odamni yonidan ketish kerak, Polat aytdi. Polat og'ami? Senga nima bo'ldi? Arvoqdaysan. Opam yigitlardan xabar bormi, halo? Hech kim kelgani yo'q. Kriptex qayerda? Tinchlikmi, jon bo'lad? Kriptonni tushingda ko'rdingmi? Ha. Bu ishni hal qildim. Agar meni o'sha tepaga olib chiqsa, boshqa choram yo'q, otaman.
Bu yer kayır, içkerde kim var? Birimiz şu yerde kalımız, birimiz uyguya yakırıp aramız. Seni oldu deyip öyle kendin. Kayırlarda yürüp sen kılıç. İşini halkıldın Nizamıddin. Kıstavgı olsan yine bana yapırtırasan. Hiç derse. En kıyın işini yine menge tapşır işte. Bu adam bu yerge teşkilçi alışka geldi mi? Yok ki beni sezip kalıp çalgıtmakçı mı? Teşkilçi çıkan gitti. Ey Huda, uzun yordam yer. Kaysı birini kuzatışım gerek. Teşkilçacını mı, bunu mu? Vay ablaklar. Mihnetkeşlerine alaka çıkılışıptı. Kaçan tınçıydı hammasa. Polat'ın kirişi hammasını rasva kıldı. Nama işini hal kıldın? Polat'ın işini hal kılmak şey edin ki. Ucuda yakış tayarlanıptı. Şunun için keçikti bu iş. Nizamıddin. Beni yok hesapla başka kirişi kılma değil mi? Kanaka kirişi. Polat bilen kiriş değil mi? Yok. Bu naka buluşu mümkün emez. Ne gemenge yalgan gepirdin? Yalgan? Polat Karahanlı'nın oğlu mu? Dep sonra gendim. Sen yok dedin. Sen menden eşçinin hakla geldiğini soradın. Men ise senge şu isteyeni aittim. Oğlu ekeligini kayardan buldun. Polat nege Safiye'ni aldı? Başka sebebi buluşa mümkün emez. Fakat yine şu mu? Yetişmeyekken parça kalmadı Nizamıddin. Bu şartlarda kelişuğumuz özgürdü mü? Şartlar menge kure özgürdü Nizamıddin. Bunu Polat bilen alakası yok. Kolumdaki narsa bilen alakalı. Kolingde ne var? Men bo'lmasam, Cryptex hech kimga foyda bermaydi. Yangi kulchalar bor. Kimga kulcha? Yangi kulchalar. Bitta kulcha bering. Erxan, bu qizni eslab qol. Rahmat. Arzimaydi. Bu oralda bunaqa hiddan qanday yashashadi? Bu yerni Vatikan qilsharmish.
Diydi maktab açarmış. Sen bu faytullarını Vatikan'daki Saint Pierre maydanında yurguzçi. Koramız bir orta papa kalar mıyken? Yangi kulchalar bor. Kimga kulchalar? Simitchi. Kulchami, kulchachimi? Qoraxonli kriptekstni o'z o'ziga bilan ochadigan seyfga yashirgan. Kriptekstni ochadigan kodli kalitni esa eng ishongan ikki odamga ularga bildirmasdan bergan Nargizga. Onamni qo'lidagi tumorni ochib kodni qo'ygan va qilichga kalitini bergan. Kalit deganing nima, Jonpolat? Qo'lidagi pichoq. Demak, o'shaning uchun artistga o'xshab oldimizda ko'z qilarmidi? Bilgan deb o'ylamayman. Baribir artist. Bo'ldi. Nima bo'ldi? Hech narsa ochilmadi-ku. Qilichni pichoqsiz ochilmaydi. Bu teshikka to'g'ri keladigan pichoq qildiramizmi? Teshik muhim emas, Salvo. Pichoq muhim. Bittagina imkonimiz bor, ikkinchisi yo'q. Qoraxonli kriptekstni menga yasattirganida men buni nima ishga yarashini bilmasdim. Xususan menga sovg'a qilgan bu pichoq kriptekstni ochadigan kalit ekanligini ham bilmasdim. Juda aqlli ish qilgan. Kalit kod bo'lmasa bir ishga yaramaydi. Kod oson. O'zi bilmasa ham kod Safiyada. Safiyada bo'lsa qayerda? Buni aytmayman, Nizomiddin. Bu mening hayotimning sug'urtasi. Menga nega ishonmay qo'yding? Buni ishonch bilan aloqasi yo'q. Sen bir narsani izlayapsan. Men uni senga beraman. Ammo bir shart bilan. Ichida yozilganlarni o'qiyman. Albatta. Ular ikkimiz uchun muhim. Bu ishga birga kirdik. Bundan keyin ham birga bo'lamiz. Unaqada muammo yo'q. Kriptekstni ochganimizda yonma-yon bo'lamiz. Kriptekst bo'ladi-da qilich. Undan olish men ishim. Qanday qilib? U menga ishonadi. Yoki meni o'lgan deb biladi. Men o'rtaga chiqqanimda o'ylanmasdan yonimga keladi. Men uni ko'ndiraman. Ilohim. Demak, Qoraxonli mana shu pichoqqa yashirgan ekanda. Katta odam edi.
Bunga shubha yo'q. Polat bilan qachon aloqaga chiqasan? Bugun. Juda soz. Senga rad qilib bo'lmaydigan taklif bersa-chi? Qanaqa? Masalan, meni o'ldirishni. Bu nima berishingga bog'liq. Endi faqat Polat va men bor. Bir yerden geçiş gerek. Ularni ushlang. Nima bo'lyapti? Abdulhay. Lanata. Kelmang og'a. Memati og'a qilichni o'ldirishdi. Nizom pichog'ini oldi. Ish qilib eshitgan bo'lsa. Taslim bo'l. Qo'llaringni boshingga qo'y, yerga cho'k kela. Senga aytayapman. Og'a, salonda hech narsa yo'q. Qanaqasiga yo'q. Yo'q deganim, yigitlardan biri xo'jayini bilan keldi. Narigisini Erxon kuzatish kerak edi. Bu jiyanim tushunmayapti, eshitmayapti deb bechorani otmasin. Qaribani sirtmasin.
Qanaqa bechora xalo? Ularning odami. Oldinlari birortasini ushlab, qo'l oyog'ini sindirib, tilanchi qilishardi. Ular qanday qilib soqov qilishadi, tushuna olmadim, Jonpolat. Xalo, meni tobutga solib Suriyaga yuborgan odamni kar ham qiladi, dilsiz ham, ko'r ham. Ey xudo, o'zing asra. Jonon xonim qayerdaligini bilmayman dedim-ku. Bilmasang nega bu yerda o'tiribsan? Sen qanaqa kotibasan? Bey afandi, qo'riqchilarni chaqirishga majbur qilmang. Sen ham meni bu yerni yoqishga majbur qilma. Jonon xonim kelsa, yoqong'iroq qilsa, men so'raganimni ayt, xo'pmi? Ilonni inidan sut so'rayapmiz. Aqlingga balli. Mashinadan chiq. Chiq. Ma ol. Hech kimga to'g'rilama. Ichida o'q yo'q. Aniq ko'rdim, Po'lat og'a. Qanaqa odam edi Erxan? Uni ko'rmadim, og'a. Yana nima ko'rding? Qani gapir. Bularning orasida yashirin kod mana shu. Nizomiddin oyoq tozalatishga boradi. Bu odam xabar beradi, keyin kirishadi. Aniq Merxan? Ha, og'a. Oroldagi manzilni oldingmi? Oldim, og'a. Juda soz. Raisni oldiga borib, kimga yashaydi deb qo'ysang-chi. So'ramoqchi edim, ammo so'ramadim. Bilintirmaslik uchun. Barakalla. Memati bilan Abdulhay ham kelishsa-da, bu ishni tugatsak. Po'lat og'a. Bittasi nega jimsan deb urgan bo'lardi, narigisi undan battar. U yerdan kulcha yeb qaytardi. Jon Po'lat. Bizni guruhdan ham bittasi kar soqov bo'lishi kerak. Ko'p gapiradiganimiz bor. To'g'ri aytasiz, tog'a. Eshitdingmi, Nevzat? Sen aytayaptilar, Erxan. Men hech narsa eshitmadim, ko'rmadim. Hikmat jononini topdimikan? Hozir bu yerda Po'latning Ali ekanligini aytish, ammo aytmasam ham bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Nima bo'ldi, Hikmat og'a? Yo'q, bu qiz hech qayerda yo'q. Hech qayerda. Hikmat og'a. Eshitaman, singlim. Po'lat. Nima dedi? Nima haqida? Men haqimda. Seni so'radi, nima ham derdi Elif? Ahvolimni ko'rdimi? Operatsiyaga ham kirdi. Ruxsat bermasangiz bo'lardi. Po'latgami?
meni bu ahvolda ko'rishini istamasdim. Menimcha uni ahvolini ham ko'rishni istamasding. Oyim aytdilar, yarador ekan. Asl yarasi. Nega to'xtading? Hech narsa. Xudo xohlasa yana keladi, seni ko'radi. Keladimi? Bu safar qo'lga tushadi. Qo'lga tushmaydi. Nega qo'lga tushsin? Meni ko'rishini istamayman. Ko'ramiz. Jonon, tezda menga qo'ng'iroq qil. Aslo ofisga borma. Qayerda bo'lsang ham menga qo'ng'iroq qil. Elifga bir narsa qilgan bo'lmasin. Jonon xonim. Eshitaman. Nizomiddin deb yubordi, ofisda kutar ekan. Ishlarim bor edi. O'zim qo'ng'iroq qilaman. Tez kelsin dedi. Hech kim bilan gaplashishingizni ham istamadim, muhim ekan. Nima bo'lyapti? Bo'lat Alamdar qayerda? Onangdan so'ra. Suyuqlik nopga. Rahmat qizim. Umar ota, siz ham borsangiz bo'lardi. Bu juda muhim. Men seni yolg'iz qoldirmayman qizim. Koshki men ham bora olsamdi. Men salomlaringni yetkazaman qizim. Juda xursand bo'ladi. To'g'rimi Nazifona? Bilmasam qizim. Omonatni oldingmi Nazifa xonim? Sumkamda bey. Xudoyim, o'zing Elifga yordam ber. Opa, meni chaqiribsiz. Bo'lar senga. Ziyo og'amni buyruqlarini kutaman. Dadam Nizomiddin Guvench erta tongni ko'rishini istamayapti. Xo'p bo'ladi, opa. Dadam Nizomiddin Guvench erta tongni ko'rishini istamayapti. Laziyo harakatga o'tdi. Ker. Meni chaqiribsiz afandim. Bo'lat Alamdar qayerda? Bilmayman afandim. Yaxshi. Aniqla. Afandim, men o'chir ovozingni. Men qidirayotganim Bo'latda. Bo'latni qidirayotganim menda. Qorong'u tushganida
Bolat Talamdar sen orqali menga chiqmasa. Qidirayotgan narsamni menga olib kelmasa. Sen bilan birga Bolat tanidigan hamma o'ladi. Tushundingmi? Nizomiddin bey, men Bolatni qayerdan topaman? Meni tushunmading. Senga Bolatni top deyapman. Sen uni topmasang, u seni topadi. Agar bir-birlaringizni topolmasangiz, men sizlarni qayerda va qanday topishni bilaman. Otishdimi, yo'qmi, ko'ra olmadim og'a. Tashlab ketmasdim, ammo qilich haqida aytgach yaxshisan nemati. Qochganida ikkovlaringni ham o'tishardi. Tirik qolishingizni istashgan. Tirik qoldirib nima qilishadi, jon pula? Gapirtirishadi. Yoki bu aslo gapirmaydi. Unda o'ldirishadi. Bolat Talamdar qayerda? Kirib ketish qayerda? Onang oldi. Bolat Talamdar qayerda? Isming nima? Abdulhay. Sen isming Zulfi Yuksal. Men ismim Abdulhay. Hayot berganni quliman. Hayot berganni quliman. Hayot berganni quliman. Oldin sira uni bunaqa ko'rmagandim. Albatta ko'rmaysan. Sizlar ko'rsizlar. Elif ham sen ham o'sha nomussiz bilan ishlashga uringandilaring. Polat og'a menga bir raqam qoldirganda, opamga bir narsa bo'lsa qo'ng'iroq qilasan deb. Raqamni ber. Tezda qo'ng'iroq qilaylik, qorong'i tushyapti. Bu yerdan bo'lmaydi. Oldin 3 marta chaqirish kerak. Qaysarlik qilmang, og'a. Jinnixonaga kirmayman uka. Ahmoqona gaplarni gapirib, meni jahlimni chiqarma. Og'a, shu yerda chirib ketamiz. Men bu yerdan chiqaman, Abidin. Hozir Ziyo og'aga aytaman. Polat ukamiz qaytibdimi? Bizni bu yerdan chiqarishni bir yo'lini topadi albatta. Qaradeng Ziyo. Cho'kding. Cho'kding.
Bir, iki, üç. Elifki bir narsa bo'ldi. Bismillah de. O'chdi. Qayta qilishadi. Alo. Usta. Men ta'mirchiman. Elifki bir narsa bo'ldi mi? Yo'q, usta. Shu advokat. Advokat bor-ku, mashhur bo'lgan. U senga bizni qiz orqali xabar yuboribdi. Nima debdi? Sen istaganing unda, uni istagani senda ekan. Kechgacha istaganini bermasang, hammani o'ldirarmish. Nima bo'ldi, Jon Polat? Gapir, o'ldik-ku. Alo. Alo. Hikmat. Qog'oz qalaming bormi? Bu yerni manzilini beraman. Qog'oz qalam bering. Usta, kuzatishadi-ku. Ziya Bey. Qalaysan Tunjay? Thank you.
ishonmayman Hikmat og'a. Oramizda qolsin jonon. Aytmasligim kerak edi. Ammo bugun birortasi aytmasam yorilardim. Elib ketsangiz bo'lardi. Yo'q, buni Nazifa ona aytadi. Ey xudoyim. Bularning bari nima uchun Hikmat og'a? Hamma tum-taraqay bo'ldi. Elifni ahvolini ko'ryapsiz. Bularga arzirmidi? Biror odam bularni ko'zga olib, hammasini yig'ishtirib shuncha vaqt kurashsa arzirmidi, yo'qmi deb so'rash uyat. Natijada Polat hirsi tufayli bir advokatni oldida ishlamayapti. Vatani, xalqi, yaqinlari uchun kurashyapti, jonon. Kecha Ali keldi. Vatan uchun, millat uchun, bizlar uchun bir vazifa olibdi. Bizlarni xavfga qo'ymaslik uchun yuzini ham o'zgartiribdi. Men o'g'limni xato qilmasligini bilardim. Men unga bir luqma ham harom yedirmadim. Men kecha o'g'limning gapini eshitdim va unga ishondim. Haq berdim. Haqqimni halol qildim. Nazifona. Meni bu yerga o'g'lim yubordi. Ona dedi. O'z urf-odatimizga ko'ra so'zim bo'lgan. Qallig'im bo'lgan, so'zlim olan, halolim bo'lgan qizni qo'lini so'rang dedi. Men Alini Polatni onasiman. Allohning amri. Payg'ambarning sunnatiga binoan Elifni o'g'limga so'rayman. Kızım. Elif. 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 Opa. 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 Elif. Hiç kim yok ki Hikmat og'a? Şu yerdedirler canan. Qayaqqa borishadi. Ana gelişti. Polat yok. Hormanglar.
Kriptek Polat. Kelot mende. Polat esa quchog'imda. Shunaqami? Qorong'u tushmasdan kesin debsan. Keldim Nizomiddin. Dunyoni qorong'u qilishga keldim.